Suvdan ichib o'tiray. Voy, xotinim keldi. Yur, yur, yur. Aniq kiring, kiring, bekining, bekining. Adasi, ocha qoling. Kalitim ham qolib ketibdi taksiga olib. Hozir, xotin, hozir ochyapman. Namuncha ochishingiz qiyin. Onasi, vannada edim, kel. Adasi, charchab ketdim, kun rosa issiq. Onasi, yaxshi keldingmi? Ha, kun rosa issiq, adasi. Voy, sumkam qani? Qanaqa sumka? Hozir shu yerda qora sumka turuvdi-ku. Bu yerda sumka yo'q edi. Voy, hozir kelib qo'ydim-ku, adasi. Hozir qarang. Voy, tavba. Voy, qoramidi onasi? Ha. Mana hozir. Oling, rahmat jonim.